Mana birinchi marta keyingi 3 yilda, 3,5 yilda biz yangi hokimiyatning fikrlashi, ya'ni favqulodda holatlarda fikrlashi va xatti-harakatini kuzatish imkoniyatiga egamiz. Koronavirus, Buxoro va Sardoba. Global pandemiya manzarasida O'zbekiston ustma-ust tabiiy ofatlar va halokatga ham sahna bo'ldi. Qator viloyatlarda kuchli shamol va yog'ingarchiliklar kuzatildi. Sirdaryoda Sardoba suv ombori o'pirildi. Har uch hodisa, qurbonlar, jabrlanganlar va jiddiy moddiy talafotlarsiz kechmadi. Prezident Mirziyoyev pandemiya sharoitida yuritgan tashqi siyosati bilan xalqaro miqyosda e'tibor va e'tirofga sabab bo'ldi. Kuchaytirilgan tartib va karantin rejimi amalda ekan, Buxoro va Sirdaryoga ham shaxsan o'zi bordi. Hatto oddiy aholi bilan yuzma-yuz muloqotda bo'lib, yana ko'pchilikning diqqatini o'ziga tortdi. Turli fikr mulohazalarga ham zamin yaratdi. Ammo tahlilchilar qanday fikrda? Demakki, mana bu yerda Shavkat Mirziyoyev boshqaruv stili borasida bir qancha savollar paydo bo'ladi. Uni Karimov bilan qiyoslashga imkoniyat paydo bo'ladi. O'ylaymanki, Shavkat Mirziyoyev ayni bir vaqtning o'zida 13 yillik bosh vazir sifatida va yangi prezident sifatida bosh vazirning faolligi, ya'ni xo'jalik ishlarida o'sha hududlarga chiqib aholi bilan to'g'ridan to'g'ri ishlash tajribasini va prezident vakolatlarini mujassam qilgan holatda mana shunday faollik ko'rsatyapti. O'zbekiston rahbariyati mana bosh vazir ham shu yerda, mana hamma kuchli vazirlarim ham shu yerda. Birinchi hamma yerda yig'ishtirib dezinfeksiya qilamiz. Qayerga non kerak, qayerga kartoshka kerak, darrov mashinada olib keladi bozorlarni ham hammasini. O'ylaymanki, Shavkat Mirziyoyev Karimovga nisbatan jamoatchilik fikrini juda ham yuqori bir darajada inobatga oladi. Ya'niki, jamoatchilik fikri bilan hisoblashish darajasi nihoyatda yuqori deb aytgan bo'lardim. Lekin ayni paytda e'tibor berish kerak. Shavkat Mirziyoyev Karimovga nisbatan jamiyatdagi ijtimoiy kutish darajasini asossiz oshirishdan qochayapti. Ya'ni agar bilsangiz, O'zbekistonda Karimovning soatlab chiqishlaridan keyin butun O'zbekiston aholisida ijtimoiy kutish, ya'ni ijobiy ijtimoiy kutish, ya'ni katta o'zgarishlarni kutish doim yuqori bo'lgan va bu narsani asoslab berish, o'sha ijtimoiy tafakkurga singdirish Karimovning kuchli mahoratlaridan bittasi edi. Har bir xonadonga, har bir mahallaga kirib, pожарный mashina bilan suvni qochiramiz. Suvni ochib ketamiz. Iloji boricha suvni elektr tezroq berishga harakat qilamiz. Qurilish bo'yicha, remont bo'yicha, yangi uylar bo'yicha sizlar bilan maslahat qilib ish tutamiz. Hammasini sekin-sekinlik bilan joyiga qo'yamiz. Demak, o'ylaymanki, yangi hokimiyatning boshqaruv stilida majburlash orqali, aybdorlarni topish orqali yoki o'sha mulozimlarni qattiq tanqid qilish orqali jamiyatda repressiya yoki bosimlar muhitini shakllantirishdan yangi hokimiyat butunlay qochyapti. Mana, ya'niki aybdorlar yoki mas'uliyatni kimdir birovlarni bo'yniga qo'yish odatda oldingi holatda juda ham kuchli bir shakllangan siyosiy psixologiya edi. Demakki, yangi hokimiyatning jamoatchilik fikriga, ijtimoiy kayfiyatni inobatga olish darajasi nihoyatda yuqori va bu O'zbekiston hokimiyatchiligining, ya'niki O'zbekiston davlatchiligining jiddiy yutuqlaridan bittasi deb aytish mumkin. Qanchalik qiyin bo'lmasin, xalqimiz bilan birga pandemiya sharoitida, karantin sharoitida barcha talablarga amal Ammo qilgan na holda Toshkentdagi videoselektor ishlash. yig'ilishlari, na Buxoro va na Sirdaryodagi muloqotlar bo'lsin, O'zbekiston prezidenti yuz niqobida ko'rilmagan. O'zbekistonda aynan koronavirus bois 25 martdan boshlab jamoat joylarida yuz niqoblarsiz ko'rinish berish rasman taqiqlangan. Tartibbuzarlarning jarimaga tortilishlari e'lon qilingan. Koronavirusga qarshi vaksina esa hali imkonli emas. Xuddi shu omillar manzarasida O'zbekiston prezidentining shu kabi va bu qadar faolligi ham mamlakat ichkarisi va tashqarisida ko'pchilikning diqqat e'tiborini yana o'ziga tortgan. Kiberida bo'ladimi yoki oddiy fazoda turli xil fikr mulohazalarga zamin yaratgan. Mavjud voqelik tahlilchilar orasida ham qarama-qarshi talqin va baholarga sabab bo'lgan. Buning prezident o'zi va atrofidagilar uchun ham birdek xavfli ekanga oid fikrlarga zamin yaratgan. Yuz niqoblar koronavirusga qarshi qanchalik samarali ekani borasida dunyo olimlari hali hanuz turlicha fikrda. Dunyoning aksariyat liderlari ham global pandemiya sharoitida niqobsiz faoliyatni afzal bilishayotgani, ko'rishayotgani ham bor gap.